Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizani kuzatib borayotgan ashaddiy muxlislar. Avvalambor sizlarga rahmat aytib qolaman. Nimagaki juda ham poddershkada aktiv bo'lyapsizlar. O'z qo'ygan reklamalarim sira-sira sotilib ketyapti. Bugungi videomiz ham yaxshi, chiroyli video reklama bo'ladi. Hurmatli obunachilar, kuzatuvchilar, oxirigacha ko'rib boringizlar. Bugungi reklamam uy sotiladi. Nimagaki juda ham katta uy. Katta joyi bilan 44 sotiklik joy sotdilar. Arzon narxlarda, zo'r narxda. Va joyi ham hurmatli obunachilar, joyini ham aytib o'tib ketaman adresda. Yakkabog' Sharq Yulduzda Dodqush qishlog'ida. Men kollejda, o'zimiz kollejdan ichidan kirib kelgandan g'ayta 500 metrda Sharq Yulduzlik akaxonlarimiz bo'lsa, pulli qilayotgan, maskada pulli qilayotgan akalarimiz bo'lsa, zo'r joy, chunki 44 sotiklik katta joy. Bu yerdan chiroyli to'yxona tursangizlar ham bo'ladi. Yana 6 sotikdan bo'lib nima deydi? Xullas uy joy qilib sotsangiz ham bo'ladi. Ana endi men sizlarga uy abzorini ichkarini ko'rsataman. Chiroyli hovlilar bilan xona qilingan, 5 xonasi bor. Xullas normal pul atalgan, chiroyli joy. Faqat sizlardan rahmat aytib qoladiganim o'sha laykda, kommentariyada aktiv bo'lib bizni poddershka qilib tursangizlar, men bu sotilayotgan odamlarga ham bu kattakon foyda bo'ladi. Bizaga ham kattakon foyda bo'ladi. Sizlarga ham arzonroq video chiqarib, arzonroq joy topib bersam, sizlarga ham kattakon foyda bo'ladi. O'shaning uchun kommentariyada laykda aktiv bo'lib tursangizlar, vabshe udar bo'ladi. Uyda ichiga keladigan bo'lsak, uyda abzoriga pishig'ishdan qilingan ekanlar uyimiz. Darvozalar qo'yilgan, kakpalojni ogrejdeniyada bulog'ish bilan o'ralgan. 40 sotiklik, 44 sotik bo'ladi yerimiz. Mana hurmatli obunachilar, sizlarga aytgan kollejim pasyolkadan kelish, Sharsabzdan kelish, Sharq Yulduzdan shunday kirgandan g'ayta 500 metrdan keyin o'ng qo'lda asfalt yo'l qilingan, o'zining yo'li bor. Yo'ldan kirib kelishingizda 44 sotiklik yerimiz uy bilan tax. Uyimiz karobka bo'ladi, hali remont qilinmagan, faqat qurib bitirilgan tomigacha, shipirgacha tunuka qilingan. Va yuqorilarga keladigan bo'lsak, ko'ryapsizlar, yaxshi remont qilingan. Xullas uy uyni egasi o'zi uchun chiroyli pishig'ishladi, xullas normal pul tiqqan uy uchun ham. Sotigimizga keladigan bo'lsak, 44 sotik. Sotigimizni qaraysizlar, juda ham katta bog' bo'lib yotibdi. Bog' qilib ishlatsangizlar ham bo'ladi. Bega chiroyli bitta to'yxona qurib, litni to'yxona xohlasalaringiz, akalar pulli qilayotgan akalar biznes qilaman desangizlar, Sharq Yulduzda menimcha to'yxona kam, chiroyli bitta to'yxona tushadi. Litni qilsangizlar ham, zimni qilsangiz ham. Yana bitta mana xuddi mana shunaqa qilib chiroyli uy tushirib, ikkita xo'jalik bo'ladi 6 sotikdan bo'lsangizlar ham. Xullas, joyimiz juda ham idealni joy. Daraxtlari bilan birga. Ana endi xonalarini sizga ko'rsataman. Aytib o'tdim, xonalari pustoy bo'ladi. Hali remont qilinmagan, faqat bitta xonasida mana eshik qilingan. Ichkarilarini ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Ikkinchi xonamiz mana bitta ayvoncha, teraska deydimi? Mana 3-chi xonamiz va 4-chi xona mehmonxona, kattaroq xona qo'yilgan podvali bilan hurmatli obunachilar. Xullas uy kichkina qilinmagan, balangina chiroyli qilingan. Mana hovlimiz, ko'ryapsizlar o'zlaringiz. Xullas akalar, kelamiz, ko'ramiz. Mash pastdagi nomerlar telefon qilamiz. Xullas chiroyli zo'r joy. Pulliga arziydigan. Akalar, sizlarga abzor qilib o'tdim uyimizda. Juda ham chiroyli, ogrejdeniyada bulog'ish bilan o'ralgan. Mana daraxtlar ko'ryapsizlar. Daraxtlar o'zi mevaga kirib qolgan. Suvga keladigan bo'lsak, suv muammo yo'q suvdan. O'zi dodqushliklar bo'lsa ham biladi, suv muammosi yo'qligini bu yerga. Yuqoridan kanal, ariq bor, kirib keladi bemalol suvimiz. Ana endi hurmatli obunachilar, mana shu pastdagi nomerlarga telefon qilamiz. O'zini egalari nomeri bo'ladi. O'zlaringiz telefon qilib kelishurasizlar. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini juda ham arzon aytayapti. Faqat biz menga aytdiki, shu narxini aytib o'tmang, biz telefon qilishsin, juda ham arzonga bera olaman. Shoshilyapman, chunki pul kerak. Deyishyapti. Xullas, o'zlaringiz telefon qilsangizlar, yaxshi narx aytdi lekin. Yana ham maslahatlashib, telefonlashib, kommentariyada yozib, qanday narx bo'ldi, chiroyli bo'ldimi, qanaqa joy, puliga stoyitmi, ne stoyitmi, o'shani ham aytib o'tib ketsalaringiz
judayam xursand bo'laylik. Sizlarga kattadan katta rahmat, barchangiz uchun sog' bo'lingiz.